bir 7-8 yildan beri menda anal yorig'i, analniy treshina bor edi. 7-8 yil avval bir qattiq og'rib, keyin bir o'tib ketdi. Mana shu oxirgi 3 oy ichida qattiq azob berdi. Bu har hojatdan chiqqandan keyin achish, qattiq, xuddi bir lezo bilan kesganday bo'lib og'riqlar bo'ldi menda, pastda har doim kuzatdim. Ijtimoiy tarmoqlardan mana shu Shermuhammad akani topdim. Ular u kishini hamma otзывlarini o'qidim, kommentariylarni o'qidim. Qilgan odamlar hammasi ko'pi shifo topgan ekan. Keyin boshqa klinikalardan men bir nima qildim, so'radim. Boshqa klinikalarda ular yildan narkoz berar ekan, anesteziya berar ekan. Bu yerda Shermuhammad aka bilan gaplashganimizda shu joyini nima qilib qo'yar ekan, muzlatib. Hech qanaqa og'riq sezmadim. Mana hozir chiqqanimga bir 2 soat bo'ldi. Va 2 soat sal o'tyapti. Mana holatim yaxshi. Hech qanaqa og'riq sezmayapman. Bu Shermuhammad akamga katta rahmat. Qo'llari yengilgan. Kecha shu kechqurunga yaqin ishdan qaytganimda kirdim, konsultatsiya qildim. Operatsiyasiz mumkin emas, iloji yo'q dedi. U o'zini o'zi aldash dedi. Keyin ana keldim, xudo xolasa bugun operatsiya bo'ldim, chiqdim. Bu yerda keyin hamshiralar, boshqa doktorlar ham hammasi muomalasi yaxshi ekan. Hammasi yaxshi. Hammasiga rahmat.